Assalomu alaykum, qadrli Oynajahon muxlislari, aziz yurtdoshlar. Sog'-omonmisiz? Dushanba tongi barchaga xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum deymiz. Ayni daqiqalarda jonli efir soatlarida bizni tomosha qilayotgan qadrli yurtdoshlar, yana bir tongni sog'-omon ko'z ochgan holda qarshi olyapsizmi? Demak, bu har birimiz uchun eng katta baxtdir. Baxt. Haqiqatdan ham. Erta tong uyg'onib, yon atrofni ko'rganimiz baxt, nafas olayotganimiz baxt, sog' salomat uyg'ondikmi, biyron tilda gapiryapmizmi? Buni hammasi baxt. Va albatta mana shu baxt insonni ulug'lovchi ne'mat ekan. Eng ulug' ne'mat aslida diydor. G'animat umrimizni shirin diydor, mehrli ko'zlar, iltifot, tavozi bezaydi. Mehrni his qilish esa insonni baxtli qiladi. Shunday ekan, doimo bir-birimizni qalban mehr muhabbatimizni his qilgan holda, aynan bizni teletomoshabinlarga bo'lgan mehrimizni, teletomoshabinlarni bizga bo'lgan mehrini bir-birimiz o'zaro his qilgan holda Oynajahon orqali samimiyat bilan, yorug' yuz, yuzda tabassum, kayfiyatlar ko'tarinki holatda diydor ko'rishimiz bu har kungi bizning maqsadimiz va bizni baxtimiz desak hech mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Shunday ekan, doimo bir-birimizni mehrimizni his qilib baxtli bo'laylik azizlar. Albatta, aslida baxt haqida so'z borganida soatlab gapirish mumkin. Xo'janiyoz Yuriy Nikulin, ya'ni taniqli rus aktyori ta'kidlaganidek, baxt bu ertalab ishga shoshish, ishdan keyin esa oila bag'riga, issiq oila a'zolarimizning quchog'iga shoshish demakdir. Ana shunday baxt hissi bilan yashamoq sizu bizga va bizni jonli efir soatlarida tomosha qilayotgan barcha yurtdoshlarimizga nasib etsin deya Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturining yana bir jonli efir soatlaridagi soniga start berdik. Keling, baxt haqida jumlalarimizni aynan baxt mavzusidagi tarona bilan davom ettirsak. Juda ham ajoyib bo'lardi. Biz rejissyorlarimizdan iltimos qilamiz. Go'zal tarona taqdimoti amalga oshiriladi. Biz esa taronadan so'ng yana jonli efir soatlariga qaytamiz. Marhamat. Marhamat. Nimadir men bilolmadim, sevgi nima ekan tushunolmadim, ammo armonlarning azoblaridan qancha tirishsam ham chetda qolmadim. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yozilgan ekan, rohat emas faqat chidam va bardosh. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yozilgan ekan, rohat emas faqat chidam va bardosh. Osmonga dilni anduhlardan ozod qilurman, aldan
qarib qolmasdan yomonlarga qanday yashashni o'zim bilurman. Nimadir men bilolmadim. Qadrli Oynajahon muxlislari, aziz yurtdoshlar, biz Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturini davom ettiramiz va shu o'rinda Oltin kuzni eng ajoyib bizga bergan ne'mati bu bozor rastalarimizni allaqachon to'ldirgan mevalarimizni xilma-xil bo'lib pishganligi va albatta tilyorar shirasi bilan ajralib turishi bu kuzni bizga bergan ne'mati desam hech yanglishmagan bo'laman. Chunki kuzda hosil yig'iladigan palla, ana endi yil davomida qilingan mehnatni dehqon va fermerlar o'zini hosillarni xirmonlarga yig'adigan palla. Mana shunday paytda fermerlar bahri dili yayraydi-da. Bir yil davomida o'zini mehrini, e'tiborini, albatta mehrini, e'tiborini bergan o'sha meva bo'ladimi yoki u xoh poliz ekini bo'ladimi, sabzavot bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar ular o'sha bir yillik mehnatini samarasini ko'radigan palla. Biz alohida bir mavzu qilmoqchimiz, chunki bozorga kirib boradigan bo'lsak, xilma-xil mevalarimiz ko'z oladi. Olma deymizmi, anor deymizmi, uzum deymizmi? Uzumchilik borasida bizning viloyatimizda yangi bozor tajribasi alohida tahsinga loyiq desak, hech ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Biz bugun ayni mana shu yangi bozorlik dehqonlarimizni tajribalari bilan o'rtoqlashish maqsadida studiyamizga taklif etganmiz. Demak, Ibrohim Karimov hamda Shuhrat aka Hayitboyev. Assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Ibrohim aka, Shuhrat aka, aynan sizlarni studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Hozir yuqorida aytib o'tganimiz yangi bozor tajribasi, uzumchilik, uzum yetishtirish sohasida aynan alohida tahsinga loyiq. Haqiqatdan ham uzoq yillik tajribaga ega va aynan mana shu tajriba asnosida uzumni yetishtirish va saqlash sir asrorlari ham o'zgacha. To'g'rimi? Necha yildan buyon mana shu uzum yetishtirish bilan shug'ullanasizlar? Ibrohim aka, bize ota-bobolarimiz uzum bilan shug'ullangan. Shundan bizlar ko'rib, mana hozir 10 gektar yerimiz bor. Shu 10 gektar yerdan bir yil 300 sentner, 400 sentnerden hasıl alındı. En esası bizlerde şu Bağalan mahallesinde, Bağalan kışlağı Bağalan mahallesinde turamız, taypı üzüm ilgiledi. Esası. Hazır indi bir yıl 1 hektar yüzümde çaptıqtağın yengiden, ana şu bu hırmanı degen yüzüm bu. Bu ata-babamızın üzümü. Ana şundan bir yıl 1 hektar yüzümde soğup çıktık. O da halese bir yıl aldı, meyve verip başladı. İndiki yıldan başlayıp meyvesini göremiz. Şu prezidentin fermanı bilen üzümlerde yengilen dedi. Şimdi esası bizlerde taypi üzüm yaxşı boladı. Bu taypi mahalli mı bu yönde? Bu ikişem mahallini. Bu taypi bu. Ana bu yüzümüz bu taypi bu. Bundan hazır bir yıl şu dehqonlarımız şu 30 tondan 40 tondan hasıl aldı. 6 min, 7 min, 8 mingacha üzüm satıldı bir yıl. Endi hozir mana ota-bobolarimiz uzum yetishtirgan dedingiz-ku. Siz nechinchi avlodsiz? Men 3-chi avlodman. 3-chi avlod. Ne qoyil. Shuhrat aka sizchi? Shu Ibrohim akam gaplariga qo'shimcha, necha yildan beri ana shu uzumchilik bilan shug'ullanish degan savolga shu ota-bobomiz aytildi. Men o'zim 8-yili, bu yil 8 yildan beri shu uzumchilik bilan shug'ullanamiz. Buning üzümçiliklerdeki sır, bunlardan özüne yarasha bir sekretlerini ko'rganmiz ota-bobolardan ko'rib, şu bir maqol var, yeniden ko'rgan to'n pichar, otadan ko'rgan o'q yonar deydi. Şu bolalarimizdan ko'rgan narsalarni asta-asta buni tajribamizda, yillar mobaynida buni o'zgarish kiritib,
shularning ishlarini davom qildirib kelganimizga mana hozir 8-yil bu yil. Uzumchilik sohasi bu hozir mana oltin kuzni oltinga qiyoslaymiz. Haqiqatda bu oltin kuz. Buning mevalari bilan, o'zining bir pishiqchiligi bilan shunga qiyoslasa kerak. Shu 8 yildan beri shug'ullanamiz. Yangi bozor maktabi qaysi jihatlar bilan farq qiladi endi aytaylik uzumchilik borasida? Yangi bozor maktabining bizlar mana Oltariq bilan fikr almashamiz. Oltariq bilan farq qilishi, Oltariqda asosiy yozgi navlar ekiladi, bizda ana shu toypa nav ekiladi. Bularning farq qiladigan jihatlari toypimiz ularning nimasi bilan farq qilganda Xorazm issiq bo'lgani sababli bizda toypa asosiy yaxshi nav. Toypa bizga ma'qul keladi. Issiqqa chidamli. Issiqqa chidamli ham ularda qizarmaydi. Salqin bo'lgandan keyin bizda mana shu qizil bo'lib yetishib nimasi bilan farq qiladi bizlarda. Ko'rinishi ham bilan hosildorligi ham yuqori. Mazasi qanday endi? Mazasi o'ta shirin. Yeb ko'rsangiz bilasizda, yeb yeb ko'ring. Yeyishga ruxsat berilgan. Toypadan yeb ko'ring, toypadan. Endi shu o'rinda qarang Ibrohim aka, Shuhrat aka, yana bir narsani aytmoqchiman-da. Hozir mana uzum yetishtirishdagi natijalarni aytyapsiz-da. 30 sentnergacha dedingiz, ha? 300 sentnergacha uzr. 300 sentnergacha hosil oldik deyapsiz. Xo'sh, buni faqat mahalliy bozorga yetkazib beryapsizmi yoki tashqi bozorga ham harakatlar bo'lyaptimi? Bugungi kunda hozir hammamiz holdingda qo'yibmiz. Holdingda muzlatkichda saqlanyapti. Muzlatkichda bugungi kunda 11 ming so'mdan so'rab turibdi. Lekin turgan joyida 6 ming, 7 ming, 8 mingdan sotildi bu. Bir gektardan masalan 30 tonna olsangiz, shunda 200 million so'm daromad qilsa bo'ladi. Bir yilda. Lekin shu hozir mana bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz, ha, bugun uzum eksam, ertaga mana buncha daromadga ega bo'lar ekanman degan tasavvur paydo bo'lib qolmasligi kerak-da. Qarang, uzum yetishtirishning ham o'ziga xos qiyinchiliklari bor, mashaqqatlari bor. To'g'ri. Bizlar men 10 yildan beri Farg'onaga, Oltariqqa borib bir tajriba almashib turibman. O'rganib kelasiz. O'rganib. Shundan kelib 1 gektarga ishqam qildim. Ishqam mesela tik hosildan ko'proq beradi. Yilda 10 yildan beri Oltariqqa borib kelaman men. Shuning uchun buning salamasi nesi menga ko'rinib turibdi. Demak, aynan mana shu tajriba almashish ham yaxshi natija beradi. Albatta, eng asosiy shu. Men baribir o'qigan bilan praktika bo'ladi. Shunday bizlar ham borib turib tajribani o'rganib kelamiz. Amaliyotda shuni keyin sinab ko'rasiz-da, to'g'rimi bog'da? Amaliyotda haqiqatan mana sinaldi. 2003-yildan beri shu bog' bilan shug'ullanamiz. Mana 22 yil o'tdi. 22 yil deganda mana bir 4-5 yildan beri daromadimiz ko'payib ketdi. Bir yilda bir oila 1 gektar yeri bo'lsa, to'y qilsa bo'ladi, imorat qursa bo'ladi, mashina olsa bo'ladi. Farovon yashaymiz. Ibrohim akam gapiga, sizning savolga misol uchun bu baho aytishi bu bir sentnerda ko'p ko'rsatgan bo'lishimiz mumkin. Hamma qizig'ib shu uzumchilikka o'tib ketadimi degan savolga javob, uzumchilik har joyda bo'lavermaydi. Misol uchun tuproq tanlaydi. Tuproq tanlaydi. Yangi bozorning ana shu Bag'alon mahallasida mana shu navlarga bizning yerimiz o'ta mos kelganligi uchun mana avval ota-bobolarimiz ekkan 88-yilda rahmatli Vays aka degan raisimiz bor edi. O'shalar Omonmatjonov, bular birgalikda shu Omonmatjon o'zi Bag'alondan chiqqandan keyin shu Xorazmda Bag'alonning shu yerda uzum bo'lishini bilib, o'zlari tashabbus qilib 88-yilda katta bog' yaratdi bular. Shundan kelib o'sha davrda 50 gektar bo'lgan bo'lsa, hozir Bag'alonning o'zida 200 gektar uzum bog'i bor. Demak, shu yeriga to'g'ri kelgandan keyin shu bizning Bag'alonda shu narsa ko'paygan. Keyin ixtisoslashganda hudud. Hamma qizig'ib uzumchilikka o'tib, har kimning o'zining bir sohasi bor. Demak, Bag'alon mahallasining asosiy drayveri uzumchilik. Juda yaxshi. Biz ayni suhbatimiz juda ham qizg'in bo'lyapti-da, lekin shu o'rinda to'xtatib turib, dasturimizda o'rin olgan ilk lavha taqdimotini amalga oshiramiz. Suhbatimizni lavhadan keyin yana davom ettiramiz. Bizda kitob mutolaasi haqida lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz.
Mahmud Zamaxshariy nomidagi axborot kutubxona markazi yangi nashr, badiiy adabiyot, gazeta, jurnal va ilmiy kitoblarni o'zida jamlagan maskan. Bu yerda bo'lish orqali ma'naviy dunyoni ziyo nurlari bilan charog'on etish mumkin. Kutubxona ertalabdan kechgacha kitobxonlar xizmatida. Ayniqsa yoshlar uchun bu joy sevimli dargohga aylangan. Kutubxona 91 yillik rivojlanish jarayonlaridan o'tgan. Yildan yilga fond yangi manbalar bilan to'lmoqda. Bu esa ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi mutaxassislar uchun qator qulayliklarni yaratadi. Yaxshi sharoit qilib, har bir o'tiradigan joylariga lampalar qo'yib, tez kunda bu o'quv zalimiz ham ishga tushadi. Albatta, kitob fondimizda asosan kitobxonlar tomonidan ko'p so'raladigan nodir adabiyotlar birinchi navbatda raqamlashtirilib qo'yganmiz. Bu kitobxonlar uchun ham yengillik bo'ladi. Kerak adabiyotlarini elektron shaklda ham o'qishlari mumkin bo'ladi. Koreya mutaxassislari bilan Alisher Navoiy kutubxonasi orqali uzun yil dasturida kitoblarni uzun yil dasturiga kiritib kelyapmiz. Hattoki kutubxonamizga tashrif buyurgan kitobxonlarni ham uzun yil dasturida qayd qilib boramiz. Kutubxona o'quv zalida nafaqat kitob o'qish, balki adabiyotlarning elektron varianti bilan ham tanishish imkoni bor. Ayniqsa, turli fanlarga oid yangiliklarni jamlagan ilmiy nashrlar o'quvchilarning bilim olishga ishtiyoqini yanada oshirmoqda. Bu tizimda faoliyat olib borishning o'ziga xos mas'uliyatli tomonlari bor. Har bir kitobning mazmuni haqida qisqacha tanishish va kompyuter texnologiyalaridan samarali foydalanish ana shunday jihatlardan. Kutubxonachi avval boshlab kitobni sevishi kerak. Men 1986-yil maktabni bitkazgan bo'lsam, shu 86-yil dekabr oyida Urganch shahar markaziy kutubxonasiga ishga kirganman. Shu ishga kirganimdan keyin shu markaziy kutubxona fondidagi adabiyotlarni o'qib, kitobga mehrim baland bo'lgani bilan shu kutubxonada ishlab kelganman. Keyinchalik mana viloyat axborot kutubxona markaziga ishga o'tganman. Kutubxonaga kelgan kitobxonga o'zingiz masalan kitob haqida baribir kitobni ochgandan keyin bu yerda qisqacha annotatsiyasi bo'ladi. Buni kitobxon o'qib, buni mazmunini qisqacha shu mazmunidan bilib olishi mumkin. Lekin kitobni o'qigan kutubxonachi aytib bersa, kitobxonda juda ham katta qiziqish albatta bo'lishi kerak. Kutubxonachi bilimdon bo'lishi kerak, nafaqat badiiy adabiyotlar, balki fan sohalarini ham yaxshi bilish kerak. Nimagaki kutubxonaga faqat badiiy adabiyot o'qish uchun emas kitobxonlar, balki fan sohalari, masalan, matematika, sog'liqni saqlash bo'yicha qishloq xo'jaligi xodimlari ham murojaat qilishadi. Kitob o'qishning foydasi haqida uzoq to'xtalish mumkin. Buni anglash uchun mutolaaga keng o'rin berish maqsadga muvofiq. Ana shundagina ushbu mavzu mohiyati kishi tafakkuriga tezda yetib boradi. Ushbu ziyo maskani 2019-yilda qayta rekonstruksiya qilingan. Markaz fondidan 626 mingdan ortiq turli adabiyot va nashrlar o'rin olgan. Shundan 500 mingdan ortig'i kitoblar bo'lsa, 126 mingga yaqini gazeta va jurnallardir. Bu yerdagi jahon va o'zbek adabiyotining nodir durdonalari kitobxonlarni o'ziga ohanrabodek chorlayveradi. Qadrdonlar, tomosha qilayotganingiz Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturi va albatta biz uzum yetishtirish bo'yicha yangi bozor tajribasi haqida suhbatlashyapmiz. Suhbatdoshlarimiz esa uzoq yillar davomida mana shu uzum yetishtirish bo'yicha fermerlik faoliyatini olib borib kelayotgan Ibrohim aka Karimov hamda Shuhrat aka Hayitboyevlar. Yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Yuqoridagi suhbatimizda aynan uzum yetishtirishda mana 300 sentinerdan hosil olaman degan bir fikrlarni aytdingizda, bu natijaga erishish uchun ham bitta insonning kuchi yetmaydi-da aslida. Xo'sh, ishchi kuchi yoki bo'lmasam fermer xo'jaligidagi ishchilar, bo'sh ish o'rinlari yaratish, bu boradagi ishlar qanday bo'lyapti? Shu albatta bir kishining mehnati emas bu yerda. Ko'p odam talab qilinadi. Hozir ana shu Islombek Inobatxonov fermer xo'jaligini men boshqaraman. Fermer xo'jaligimizda 11 ta odam doimiy ishlaydi. Biz
mavsumiy ishchi olamiz. Yozdan to ana shu uzum hosili yetishib buni olgungacha mi? ko'mgunga qadar shu ham ana shu qishlog'imizda ishsizlikni tugatish, bularni ish bilan ta'minlash, yollanma ishchilarimiz kuniga desak ham to'g'ri keladi, 10 ta 20 talab odamlarni ish bilan ta'minlaymiz. Bu xomtag olishdan uzumni bog'lash, buni ochish, ko'mishga, bu uzishga davr hammajiga ana shu yollanma ishchilar nimasidan foydalanamiz. Ishchidan foydalanamiz. Bu ham ana shuncha xonadonga qo'shimcha daromad degani. Ham qo'shimcha daromad, ham ishsizlikka bu ko'maklashish, berish. yordam berish. Ishsiz insonning bizning Bag'ala mahallasida ishsizlar yo'q hisobi. Aha, tushunarli. Juda yaxshi. Demak, aynan mahalladoshlarning hammasi ish bilan band bunda. Chunki shunchalik hosil maydonlari bo'lgandan keyin, ekin maydonlari bo'lgandan keyin o'sha joyni ish bilan, ishchilar bilan to'ldirish kerak. Baribir ish har kuni bor. Albatta. Emasmi? Har kuni ish bor. Endi qarangda hozir yana bir lavha paytida Shuhrat aka hozir sal kamsuqumlik qilyaptilar, nima deydi, andisha qilyaptilar aytishga. To'g'risi bu yil dedi 400 sentnerdan hosil oldim degan fikrni aytdi. Ayrim fermerlar, ayrim dehqonlarimiz 400 sentnergacha oldi. 400 sentnergacha hosil olish uchun aynan nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak? Yoki bu o'zi bir beriladigan ne'matmi? Endi buni faqat buni endi birinchi navbatda ne'mat, bu Xudoning inoyati deb biladigan bo'lsak, buni tagida katta mehnat yotadi. O'sha buni qirqib, ko'mishdan boshlaymiz, keyin buni ochildi, ham tagiga davr buning o'zining agrar texnikasiga rioya qilsak, mana uzumni qirqish deymiz. Shu uzum qirqishda buni qirqishiga rioya qilish kerak, e'tibor berish kerak. Qancha kundani qanday qilib qo'yish kerak, keyin bu kurtagi qancha qolish kerak, ana shularga e'tibor berilib, Xorazm bilasizlar, sovuq. Iqlimimiz sovuq, qishimiz sovuq keladi. Buni ko'mganda uzumni yaxshilab ko'mish kerak, sovuq yedirmaslik kerak. Keyin ochilgandan to shu o'zi bahorda ma'lum bo'ladi, bu hosilni qancha berish. Ana shularni yaxshi nimalarni g'o'ra deymiz buni. Shulardan kattalarini qo'yib, keyin kichiklarini olib tashlab, shunda bu yirik mana shunday uzumlar yetishadi. Shu narsalarga bog'liq. Bu o'sha hosilning berishi, hosil berishini kuzdan boshlash kerak. Bahorga kelib bundan katta hosil kutish ham sal bir nimaga to'g'ri kelmaydi. Harakatni erta boshlash kerak, bir yil oldindan. Harakatni kuzdan boshlasa, demak, ko'mish jarayonidan boshlash kerak. qirqish jarayonidan. Qirqish jarayonidan. Keyin ana shu ko'mish, keyingi ishlar mana shu hosildan yuqori bo'lishiga sababchi bo'ladi. Demak, hozir mana kuzda biz hosilni oldik. Bundan keyingi jarayon keyingi hosil uchun boshlanadi. Qanday bo'lishini belgilab berar ekan mana shu jarayon. Keyingi hosilimizni belgilab beradigan mana shu qirqishdan boshlanadi. Ko'mish ana shunda endigi yilda hosilni kuchak bo'ladi. Demak, aynan mana shu deylik 1 gektar maydonda uzum yetishtirilayotgan bo'lsa, o'sha qirqish, ko'mish jarayonlari uchun ham yuqorida aytib o'tganingizdek ishchi kuchi kerak bo'ladi baribir. Bunday paytda o'sha yollanma ishchilar va fermer xo'jaligini asosiy ishchilari asosan mehnat qilishib, mana shu natijaga erishadi. Oila a'zolaringiz ham band bo'lsa kerak mana shu ish bilan, to'g'rimi? Bir gektarga masalan men o'zim, o'g'lim, turmush o'rtog'im, kelinim 4 kishi 1 gektardan hosil olamiz. 1 gektardan menda ish ham qilib qo'yibmiz bizlar, vodiychi. 50 tonnadan asa bo'ladi. 1 gektardan 500 sentnerdan asa bo'ladi. Haqqani yilda borib turib hokimiyatdan borib ko'radi, viloyatdan ham borib ko'radi. Shu tajriba almashganim uchun 1 gektardan 500 sentnerdan men hosil olib ko'rdim o'zim. Endi yana bir savol bermoqchiman. Hozir katta uzum yetishtirish plantatsiyasi bo'lgandan keyin o'sha agar maxsus agrotexnik texnikalardan foydalanmasa, biroz qiyin bo'ladi-da jarayonlarni boshqarish. O'sha ko'mayotganda traktor texnika yordamida ko'miladimi yoki qo'ldami? Ya, qo'lda ko'mamiz. Qo'ldami? Qo'lda. Masalan, bir oila 1 gektarni
7-8 kunda ko'mib bo'lamiz. 7-8 kunda bir so'm biza rasxod qilmaymiz. Oilamiz bilan ishlaymiz, rasxod qilmaymiz. O'zlarimiz ko'mamiz, o'zlarimiz ochamiz, o'zlarimiz qirqamiz. Agar qiyin paytida yallanma ishchilar keladi. Ibrohim aka, mana tajribalar haqida aytib o'tyapsiz-da yuqorida. Xorijda aynan mana shu uzumchilik borasida qanday tajribalar bor ekan? O'zbekistonga deymizmi, o'zimizni mana shu hududimizga deymizmi, olib kirishimiz mumkin bo'lgan qanday bir tajribalar haqida o'qidingiz yoki amaliyotga kiritish niyatidasiz? Hozir masalan dunyoda davlatlar 200 dan oshiq davlat bo'ladigan bo'lsa, shuni 26si eshitishim bo'yicha 26 davlatda uzumchilik bilan shug'ullanadi, uzum yetishtiriladi. Ana shu bizning O'zbekistonimizda ana shu xo'raki deb aytiladi uzumni yeyish kerakligigi asosan shu O'zbekistonda yetishtiriladi. Boshqa davlatlarda mana Fransiya, Moldova, chet davlatlarda asosan buni vino qilish uchun foydalanar ekan. Endi bularning tajribasiga kelsak, xorij davlatlarida borib ko'rganimiz yo'q, eshitamiz. Bularda tomchilatishga hozir bularni qanday samara beradi yoki bizlar endi bu bizning O'zbekiston sharoitida vodiy taraflarida yahab suv berilar ekan qishda. Biz buni erta bahordan boshlaymiz. Uzumga bahorda 4 mahal qondirib, yerni sho'rni yuvib, albatta berish kerak. Keyin ana shu xorij tajribasiga asoslanadigan bo'lsak, tomchilatish samara berar ekan. Endi kelgusida ana shu ishlar qilish nimalarimiz bor. Amaliyotga kiritish rejada bor. Rejada bor albatta. Albatta, rejalar, maqsadlar, niyatlar bekam ko'z albatta, mana boshqa nimalarda tomchilatish samara beryapti. Uzumchilikda ham shu samara beradi deb o'ylaymiz biz. Juda yaxshi. Biz ishlaringizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Hosillar mo'l, xirmonlar baland bo'laversin doimo. Sizlarni aynan mana shu qilayotgan mehnatlaringiz hali kun kelib inson o'zi mehnat qilsa, kun kelib mehnatning samarasi bo'ladi-da. Yurtboshimiz tomonidan o'sha fermerlar uchun maxsus mukofotlar bor, davlat mukofotlari bor. Bularni ham qo'lga kiritishlaringizda biz tilakdoshmiz. Ishlaringizga omad tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Biz bilan suhbatda Ibrohim Karimov hamda Shuhrat Hayitboyev uzum yetishtirish bo'yicha tajribali fermerlar bo'ldi. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dasturimizni lavhalar taqdimoti bilan davom ettiramiz. Gilamdozlik san'ati haqida, hunari haqida bizda lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Ichanqal'a davlat muzey qo'riqxonasi tarix va kelajakni birlashtirgan maskan. Bu yerga qilingan sayohat davomida nafaqat moziy bilan yuzlashish, balki betakror hunarmandchilik mahsulotlarini ham kuzatish imkoni bor. Yildan yilga ochiq osmon ostidagi muzey shaharga sayyohlarning kelishi ko'payib bormoqda. Xorijiy sayyohlar turli hunarmandchilik namunalarining yaratilish jarayonlariga guvoh bo'lishi va milliy taomlarning tayyorlanish jarayonlarida ham ishtirok etishlari mumkin. Bu ularga unutilmas xotiralarni baxsh etadi. Naqshlarga e'tibor qarating. Xivaning o'ziga xos tarixiy obidalari, me'moriy yodgorliklari an'ana-yu qadriyatlardan so'zlaydi. Bu o'ziga xos ijod mahsulining tayyor bo'lishi uchun 11 kilogramdan ortiq ipak hamda 7 oylik qo'l mehnati sarflangan. Shu bois mana shu ijod mahsuli qimmat narxda baholanadi, chunki uning tayyor bo'lishi uchun oz-muncha vaqt sarflanmaydi. Nafis va jozibador ipak gilamlarga nisbatan ana shunday ta'rif beriladi, chunki unga gilamdozning qalb qo'ri va ko'z nuri jo bo'ladi. Qo'l mehnatining betakror namunasiga xalqaro maydonda ham talab katta. Buni Ichanqal'a davlat muzey qo'riqxonasida bo'layotgan chet ellik mehmonlarning qiziqishlaridan ham bilish mumkin. Bizning suhbatdoshimiz ko'p yillik tajribaga ega hunarmand gilamdoz Madrim aka Matkarimov. Madrim aka, bilamizki, shu yilning oktyabr oyida gilamlar jilosi xalqaro festivali o'tkazilishi rejalashtirilgan. Mana shu festivalning ilk bor Xiva shahrida o'tkazilishi barcha hunarmandlarga, ijodkorlarga bir o'ziga xos bir motivatsiya bera oladi. Ya'ni hunarmandlar o'rtasida tajriba almashishga ham imkon beradi deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Albatta, bu xalqaro ko'rgazma butun dunyo xalqaro ko'rgazmasi birinchi Xivada bo'lyapti. Turli mamlakatlardan kelishadi. Bizlar malakamizni oshiramiz. Ular bizlardan o'rganadi.
Endi keling o'zingizni faoliyatingiz haqidagi fikrlar bilan suhbatimizni davom ettirsak. Bitta gilamni tayyorlash uchun, manaki o'rtacha hajmdagi gilamni oladigan bo'lsak, uni bir tayyor holga kelishi uchun ancha qo'l mehnati talab etiladi, vaqt talab etiladi, sayyohlarning e'tiboriga bir taqdim qilish uchun. Keling shu jarayonni siz nuqtai nazaringizda bir baholasak. Bu gilamimizni masalan bitta qizni o'zi to'qiydi-da. Hozir bizda gilamlarni mayda 10 talikdan boshlayapmiz. Juda ham bu zich holda to'qiladi. Shuning uchun 8 oy, 7 oy vaqt ketadi bir gilam uchun. Hamda 100% tabiiy rangga bo'yimiz, 100% ipakdan to'qiymiz. Sayyohlar baribir mana kuzatib turibmiz, hayratli nigohlari, bir e'tirofli fikrlari bo'ladi. Mana shu ijod mahsullarini, gilamlarni kuzatib, bu endi bir hunarmandga bir yana ham bir ruhlantiradi, yana ham bir boshqacha bir ijod mahsullarini yaratishga undaydi, to'g'rimi? Albatta. Samarqand, Buxoroda borib ko'rib, gilamlarni ko'rib keladi, hamda bizga kelgandan keyin ular aytadiki, bu gilamlarning naqshlari umuman boshqacha ekan deb. Bizlarning naqshlarimiz 14-15-asrdan yo'qolib ketgan dizaynlar bilan ishlaymiz. Hamda o'zimizdagi xiva naqshlari, mayorikalardan, eski eshiklardan olinadi dizaynlarimiz. Bizning ishlarimiz boshqacharoq, naqshlari bilan, ham ranglari bilan. Shu 14-15-asrda yo'qolib ketgan dizaynlarni qaytadan tiklash, Temuriy dizaynlarni qaytadan tikladik-da bizlar. Bu xiva naqshlari ham shu 14-asr, 15-asr naqshlari. Mohir hunarmandni gilamdozini o'zi mana shu ipakni o'zi tayyorlaydi jarayonga. Yuvilish jarayonini ham o'zi bajaradi. Albatta. Bizlar masalan ipakni xom holda sotib olib, uni buyurtma beramiz, ular bizga yigirib beradi ozgina gilam uchun. Ana undan keyin bizlar uni yuvamiz. Yuvgandan keyin uni ochiq toshga pishirib, har xil ranglarga bo'yaymiz. Qizil, yashil, ko'k, moviy rang, har xil ranglarga bo'yab to'qiymiz. Madri Matkarimovga gilamdozlik ota-bobolardan meros hunar. Ipakni tanlash, yuvish va to'qishga tayyorlashdan tortib, dizayn yaratishgacha bo'lgan jarayonlarni hunarmandning o'zi bajaradi. Chunki ish sifatini ustaning mahorati belgilaydi. Ba'zi gilamlarni tayyorlash uchun oylab, hatto yillab vaqt ketishi mumkin. Bu ijod namunasining kattaligi, naqshlari va albatta gilamdozning mohirligiga bog'liq. 14-15 oyda bitgan gilamlarimiz bor ichkarida. Gilamchilikning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Masalan, bitta qizlarimiz xato qilib yuborsa, uni bilmay qolishi mumkin. 15-20 santimetrdan keyin bilib qolsangiz, birma-bir olib chiqish kerak bo'ladi. Boshqatdan shunaqa qiyinchiliklari ham bor. Gilamdoz bo'lishimga sabab bu oilaviy muhit. Bolalik paytlaringizda mana shu muhitni ko'rib, hunar ichida, hunarmandlar orasida ulg'ayganingiz uchun ham bugun mana shu an'anani davom qildirib kelyapsiz. Gilam bilan shug'ullangan aslida onam bolalar, undan keyin singlim, tabiiy rang ustasi hamda o'zim dizaynlarni chizaman. Dizayn yaratishda ko'proq qaysi jihatlarni bir e'tiborga olishga harakat qilasiz? Dizayn chizganimizda har bir naqshni kamiz qilmasdan chiroyli qilib chizishga harakat qilamiz. Gilamlar jilosi xalqaro festivalida qanday ijod mahsullaridan qatnashish istagingiz bor? Faqat o'zimizning xiva naqshlari yoki miniatyuradagi o'zimizning gilamlarimiz bilan-da. U o'zimizning naqshlarimiz baribir boshqa gilamlarga qaraganda jilosi boshqacharoq. Ipakning nafisligi jo bo'lgan betakror qo'l ishlanmalari tarixda Buyuk Ipak yo'li orqali dunyoning ko'plab mamlakatlariga yetkazilgan. Bugun ham ushbu hunarning jozibasi o'z ahamiyatini yo'qotmay kelmoqda. Xorazm gilamlari o'z jilosi bilan jahon xalqlarini maftun qilishda davom etadi. Qadrli yurtdoshlar, biz Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturini yana suhbat jarayonlari bilan davom ettiramiz. Bizda yana suhbatdoshlar bor. Albatta, bilasizmi Xo'janiyoz, til har bitta millatning nafaqat gapirishda, so'zlashdagi muomala vositasi, balki ana o'sha millatning nufuzi, madaniyati, qadriyatini bir ifodasi desak bo'ladi. Shunday emasmi? Albatta, albatta. Til borki, millat mangu deyiladi. Til bo'lsa millat yashaydi. Va albatta o'sha til bilan millatni qanday mavqeiga ega ekanligini biz bilishimiz mumkin bo'ladi. Tilni qanchalik boyligi millatni urf-odatlari, an'analari va albatta qadriyatlari ham e'zozlanishidan dalolat beradi. Biz mana shu o'zbek tilini bugungi kundagi mavqei va albatta uni
asrab avaylanishi, yosh avlodga o'zbek tilini chuqurroq o'rgatilishi borasida suhbatlarimizni boshlamoqchimiz, suhbat jarayonlariga kirishmoqchimiz. Suhbatdoshlarimiz bor, tanishtirib o'tamiz. Albatta, suhbatdoshlarimiz Shovot tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktab-internatining ona tili va adabiyoti fani o'qituvchilari Zuhropa Otajonova hamda Xurshidxon Qo'chqorova bo'ladilar. Assalomu alaykum deymiz erta tongdan. Kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyat yaxshimi? Xush kelibsizlar. Bugungi kunda mana shu o'zbek tilini imkoniyatlari haqida, o'zbek tilini yoshlarga ko'proq chuqurroq o'rgatilishi, chunki o'z tilini bilgan bola, o'z tilini bilgan millat o'zini vataniga, o'zini yurtiga va albatta qadriyatlarga, urf-odatlarga bo'lgan mehri, muhabbati ham yanada yuqori bo'ladi. Shu borada suhbatlashamiz. Aynan mana shu ona tiliga bo'lgan mehrimiz bizda bolalikdan shakllanadi. Aslida oiladan shakllanadi. Xo'sh, bugungi kunda yosh avlodga mana shu o'zbek tilini o'rgatilishi borasidagi mehnatlar, ishlar qanday bo'lyapti? Zuhropa sizdan boshlasak, marhamat. O'zbek tili haqida gapirganda albatta Alisher Navoiy, Mahmud Qoshg'ariy, Yusuf Hojib, Zahiriddin Bobur, keyinchalik yana jadidlarimizni eslamasdan ilojimiz yo'q. Albatta. Alisher Navoiy hazratlari aytganlarki, nafasning joni bor. Ya'ni bu degani har bir so'z ilmiy nuqtai nazardan olib qarasak nafas bo'lishi mumkin. Lekin har bir so'z kimgadir jon baxsh etadi. Kimnidir hayotga boshqacha ko'z bilan qarashga undaydi. Kimgadir baxt ato etishi mumkin. Shu nuqtai nazardan men o'ylayman, bu til masalasi faqat filologlarni yoki jurnalistlarni yoki aynan ona tili adabiyot o'qituvchilariga nima emas, tegishli masala emas, ularning vazifasi emas. Bu narsani men qachon his qilaman? Hurmatli yurtboshimiz shu jahon minbarlarida, Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbarlarida o'zbek tilida gapirganlarida men juda ham his-hayajonimni yashira olmayman. Balki faxrlanaman desam mubolag'a bo'lmaydi. Hatto o'quvchilarimga ham o'sha kadrlarni nimadan topib, ijtimoiy tarmoqlardan topib ko'rsatganman. To'g'ri, rus tilini yoki bugungi kunda jadal rivojlanayotgan yoki biz yoshlarni o'rganishga alohida rag'bat ko'rsatayotganimiz ingliz tilini bilish, bu bizni dunyo yuzini ko'rishimizga yoki vatanimizni yanada gullab yashnashiga hissa qo'shishi mumkin. Lekin o'zbek tili, ona tilimiz bu bizning qadriyatlarimizni shakllantirgan yoki bizni ko'z ochib ko'rgan vatanimiz yoki ilk aytgan so'zlarimiz, onamizdan eshitgan ilk allalarimiz. Ya'ni men o'ylayman, insonni jon-joniga, qon-qoniga kirib borgan bo'lgani uchun ham bu tilni, demak, Navoiy hazratlari shu nafasning joni bor deb aytganlar. Bugungi kunda o'zbek tilini rivojlantirishga alohida ahamiyat berilyapti. Hurmatli prezidentimiz, bilamiz, 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan. Yaqin yillarimizda, demak, bunga alohida e'tibor berilib, aynan shu 21-oktyabr o'zbek tili bayrami deb unga nom berildi alohida. Nishonlanadi. Bundan juda ham faxrlanaman, hattoki men butun tilchilarni o'sha kun tabriklayman, balki hammaga aytaman. Bu hammamizni bayramimiz, faqat shu til bilan yoki ijodkorlarni yoki filolog yoki jurnalistlarni emas, shu millat farzandi bo'lgan, balki shu O'zbekistonda yashayotgan boshqa millat vakillarini ham bayrami deb alohida urg'u berib ta'kidlayman. Yana ta'kidlash zarurki, yaqin yillarda, mana endi menimcha 10 yilcha bo'lib qoldi hozir, demak, o'zbek tilida ham, ona tilimizda ham shu nimani bilim darajalarini baholash uchun milliy sertifikatlar joriy etilgan.
Bunda birinchi navbatda o'sha jahon standartlariga mos ravishda aynan shu ona tilini, o'zbek tilini o'zlashtirish, ya'ni tinglab tushunish, o'qib tushunish, keyin badiiy matn tahlili, she'riy matnlar tahlili asosida abituriyentlar va ustozlar, ya'ni o'qituvchilar sinov qilinadi. Bu endi kimnidir nima desam bo'ladi? Nima qilish emas, ya'ni baholash emas kimnidir, balki shu tilni rivojlantirish maqsadida Ya'ni ham yo'lga chuqurroq qo'yilgan. har tomonlama o'rganishga qaratilgan e'tiborning natijasida bu. Ha, keyin yangi darsliklarimizda ham aynan shunday, shu o'qib tushunish, badiiy matn tahlili, ayniqsa bugungi kunda, faqat bugungi kunda emas, har doim dolzarb bo'lish kerak. Kitobxonlikka e'tibor berish alohida ahamiyat berilgan yangi darsliklarimizda, ya'niki o'quvchi, masalan, men 45 daqiqa davomida o'zim o'sha mavzuni ulgurmagan joylarim bo'lishi mumkin yoki e'tibordan nazarda qoldirgan joylarim bo'lishi mumkin. Yangi darsliklar shunday tuzilganki, muhokama qilish, lug'atlar yoki sinonimlar bilan, amonimlar bilan ishlashga alohida topshiriqlar berilgan darslikning o'zida. Ya'ni o'qituvchi bilan muloqotdan so'ng ham o'sha mavzuni mustahkamlab olishiga zamin yaratilgan. Aynan o'quvchilarga ona tili tarixi va ahamiyatini anglatishda qanday pedagogik texnologiyalardan, yondashuvlardan foydalanyapsizlar? Ona tilimizni o'quvchilarga chuqurroq singdirish maqsadida ona tili darslarimizda haqiqatdan ham mana shu 4K modeli hozir juda ham o'quvchilarimizda sinalgan usullardan biri hisoblanadi. Insert ta'limi, bunda asosan o'quvchilar matn bilan ishlaydilar. Ya'ni matn bilan ishlash o'quvchilarni og'zaki nutqini rivojlantirish uchun hamda mantiqiy fikrlashini rivojlantirish maqsadida foydalaniladi. Bundan tashqari muammoli ta'lim metodlari bor. Ya'ni o'quvchilar o'zlari alohida audio tayyorlab kelishadi, video roliklar tayyorlab kelishadi. Bugungi kun yoshlari bilasiz, IT sohasiga juda ham qiziqadi. Aynan ustozimiz aytganidek, yangi darsliklarimiz ham xuddi mana shu ta'limga yo'naltirilgan. O'quvchilarimiz o'zlari alohida loyiha ishi sifatida mana shunday mavzularda o'zlari erkin ishlarini taqdim qilishadi bizga. Bu ham ona tilimizni o'quvchilarimizga chuqurroq anglatishga, ona tilida ravon so'zlatishga yordam beradi, turtki bo'ladi deb o'ylayman. Mana shunday metodlardan foydalanish menimcha o'quvchilarda birinchi navbatda tanqidiy fikrlashni, o'z ustida ishlashga, voqelikka o'zini bir erkin munosabatini bildirishga ham turtki beradi. Albatta, jamoa bilan ishlaydilar. Jamoa bilan ishlash albatta o'quvchilarda tanqidiy va tahliliy yondashishga yordam beradi. O'quvchilarda juda ham katta yangiliklar chiqadi. Xurshid opa, Zuhra opa, mana bugungi kunda kuzatadigan bo'lsak, mana shu darsliklar borasida gapirib o'tyapsiz-ku, turli xil interfaol usullardan foydalanish bo'yicha. Darsliklarda mana kuzatyapmiz, maxsus QR kodlar ham qo'yib borilyapti-da. Bu ham aytganingizdek uyga borganidan keyin o'sha o'quvchini erkin tarzda o'z ustida mustaqil izlanishi uchun bir nima deydi, yo'naltiradi-da, to'g'rimi? Albatta. Qanchalik mana shu sizni o'quvchilaringiz misolda mana shunday interfaol usullardan foydalana olishyapti? Erkin o'zlari deylik, kuzatuvingiz natijasida. Bu yerda fanlararo integratsiya ham yo'lga qo'yilgan, ya'ni o'quvchi, hozir to'g'risini tan olish kerak, o'quvchilarimiz bizdan ham kuchli. Ijtimoiy tarmoqlar yoki shu texnika borasida o'quvchilarimiz bizdan kuchli. Foydalanish borasida. Biz ixtisoslashgan maktab, ya'ni agentlik tizimidagi ixtisoslashgan maktab bo'lganimiz uchun emas, biz mana oddiy maktablarga ham boramiz, ularga tajriba almashish maqsadida shu yo'lga qo'yilgan, boramiz, ularni ishlarini kuzatamiz, kerak o'rinlarda ularga o'rgatamiz, maslahatlar beramiz. Hatto shu oddiy maktabda o'qiydigan o'quvchilarda ham o'sha loyiha ishlariga qiziqish, xuddi siz aytganday o'quvchi kitobda berilganini darsda o'qituvchi bilan muhokama qilib bo'ladi. U albatta uyga boriboq o'sha QR kodda berilgan yangi asarga qiziqadi. Nega har bir yangi narsaga inson o'zi qiziquvchan, inson sirli narsaga, yangi narsaga qiziqadi. Bola xuddi shunday shularni ochib o'qiydi. To'g'ri aytdingiz, o'quvchilarimda men bolaligimda shu adabiyot kitoblarini olgandan haftada o'qib chiqardim asarlarni. O'qidingizmi deb so'rasam,
kulib aytishadiki, ustoz, QR koddagilarni o'qidim, lekin bularni darsda o'qiymiz Zamonaviy usullardan foydalanish ham ular uchun qiziq, ham osonda. Keling endi suhbatimizni mana shu o'rinda to'xtatib turamiz. Yurtdoshlarimizni kayfiyatlarini yuqori darajaga ko'tarish uchun biz rejissyorlarimizdan iltimos qilamiz. Chiroyli bir tarona taqdimotini efirdan uzatishlarini, ana undan keyin yana suhbatimiz davom etadi. Albatta. Marhamat azizlar. Tomosha qilamiz.
Yana dasturimiz davom etadi aziz onajonon muxlislari. Biz suhbatimizni yana davom ettiramiz. Suhbatdoshlarimiz Shovot tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktab internatini ona tili va adabiyot fan o'qituvchilari Zuhra Otajon va hamda Xurshida Qo'chqorovalar bilan biz suhbatlashyapmiz. O'zbek tilini ahamiyati, bugungi kundagi rivoji va albatta yoshlarga o'rgatilishi borasida. Endi aynan qaysi asarlarda biz ona tilimizni betakrorligini keng his qilishimiz mumkin, uni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qaysi asarlar o'zbek tilini boyligini namoyon etadi, betakrorligini aks ettira oladi? Bunda biz avvalo mana shu eng qadimgi yozma yodgorliklarga murojaat qiladigan bo'lsak, dastlab O'rxun Enasoy yodgorliklari, tosh bitiklarida mana shu o'zbek tilimizning dastlabki namunalarini uchratamiz. Ana undan keyin 11-asrga kelib Yusuf Xosxojib va Mahmud Qoshg'ariy ijodlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, ularning mana shu Qutadg'u bilik va Devon lug'ati turk asarlarida o'zbek tilimizning juda ham boy tarannum etilganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Masalan, mana shu Mahmud Qoshg'ariy o'zining Devon lug'ati turk asarida turkiy tilini arab tili bilan teng poyga qilib o'zib borayotgan til deb ta'riflagan. Haqiqatdan ham u o'sha turkiy tilimizni arab va fors tillaridan qolishmasligini, ular bilan teng o'zib borayotgan, rivojlanib borayotgan til ekanligini aytib o'tgan. Endi uni eng gullab yashnagan davri ona tilimizni bilamiz, hammamiz bilamiz, 15-asr Alisher Navoiy davri. Alisher Navoiy ijodi. Alisher Navoiy bobomiz mana shu o'zining Muhokamatul Lug'atayn asarida, ikki til muhokamasi deb nomlanadi ma'nosi. Bu tilni juda ham ko'klarga ko'tarib, maqtab, o'zining asarlarida yozib o'tgan. Shuning uchun ham bo'lsa kerak, mana shu qomusiy olimimizni biz so'z mulkining sultoni deb ulug'laymiz-da. Xurshida opa, Zuhra opa, mana studiyamizda, stolimiz ustida qator adabiyotlar, kitoblar turibdi. Xo'janiyoz suhbatimiz avvalida bilishimizcha aytib o'tishdi ustozlarimiz, jamoaviy nashrdan chiqqan kitoblar va mualliflik asarlari bor bu yerda. Zuhra opa, Kitoblar haqida ham to'xtalib o'tasiz. Men o'ylayman, har bir o'zi kasbdoshlarimga ham hazillashaman. Adabiyotchilar juda ham boshqa o'qituvchilardan farq qiladi. Ular his-tuyg'u bandasi deyman. Demak, ko'pchilik adabiyotchilar o'zi ijod bilan shug'ullanadi. Meni yonimdagi nimalarim, kasbdoshlarim ham, o'zim ham hikoyalar yozib turaman. Shu 2024-yilda Ikki olam aro nomli hikoyalar to'plamim chiqdi. Bu hali birinchisi, endi sal kechroq bo'lsam, yana niyatim bor. Yana yangi ijod namunalarini taqdim etish harakatidasiz. Bu faqat hikoyalar to'plami, shundaymi? Hikoyalar to'plami. Keyin qolgan adabiyotlarchi? O'tgan yil nimada shu Xorazm ijodkorlari bilan birgalikda Ozarbayjonda Yeni Nefes nomi bilan shu nimaga to'plamga kiritilgan, bu Ozarbayjon tiliga tarjima qilinib ustozlarimiz bilan birgalikda. O'sha tilda. Ha. Qo'y. Aynan bu xorazmlik ijodkorlarni. Ha, xorazmlik ijodkorlarniki. Ya'ni ijodkorlar, nazarimda ijodkorlardek hech kim ona tilining, o'zbek tilining jilosini, uni buyukligini yurakdan, to'liq yurakdan tushuna olmaydi deb o'ylayman. Tushunarli. Bu endi ikkinchi to'plam, shundaymi? Birinchi to'plam ham bor, adashmasam. Bu Yeni Nefes bu turk tiliga tarjima qilingan. Bu turk tiliga. Bu turk tilida. Bu ikkinchisi Ozarbayjon tiliga. Juda yaxshi. Aynan mana shu qardosh xalqlarning tillariga tarjima qilinishi ham bizni xorazmlik ijodkorlarning she'rlari deylik, asarlari bu ijodkorga yanada ilhom bag'ishlaydi. Chunki o'zini ijodi keng targ'ib qilinayotganligini ko'rsa, yanada yangidan ijod qilgisi keladi. Soni ham ortadi. Albatta. Va qolgan kitoblar haqida ham bir sharhlab o'tamiz. Bu kitobchalar yana qanday adabiyotlar olib kelgansiz bizga, Xurshida opa? Men muallifligimda hali jamoaviy deb aytib o'tdingiz suhbatimiz avvalida. To'plamlarim bor. Mana shu Shovot mavjlari
dastlabki pedagogik faoliyatimdagi eng birinchi jamoa to'plami Qadamboy aka Shodonov, alohida ta'kidlab o'taman ustozimizni, o'sha ustozimiz yordamida mana shu Shovot mavjlari to'plamida o'zim she'rim bilan qatnashganman. Ana undan keyin She'riy to'plam bu demak. to'plam. Keyin maktab faoliyatida ham ko'proq maktablarda o'qigan vaqtimizda o'quvchilarimizni ishlarini jamlagan holatda Maktab Bo'stoni nomli kitob nashr qilganmiz. Bu yerda o'quvchilarning ijodiy albatta ishlari. o'quvchilarning ijodiy ishlari. Dastlab oddiy maktabda faoliyat yuritgan paytimdagi o'quvchilarimizning ijodlaridan namunalar bor bu yerda. Ana undan keyin o'zimizni ixtisoslashgan maktab internatida 3-4 yil bo'ldi bu yerda faoliyat yuritayotganimizga. O'quvchilarimiz bilan hamkorlikda Shovotim g'unchalari nomli faqat o'zimizni maktabimiz o'quvchilarining ijodlari jamlangan bu kitobimizga mana shunday jamoa to'plamini chiqarganmiz. Ana keyin mana shu Rahmat Bobojon muallifligida o'sha ustoz yordamida Yeni nefes bir jamoa to'plamida ham she'rlarimiz turk tiliga o'girilgan holatda nashrdan chiqqan. Qoyil. Mana ko'ryapmiz bu yerda o'quvchilarning ham qalamiga mansub bo'lgan mana shunday she'riy parchalarni nashrdan chiqishi ularga ham yana ham ilhom, yana ham bir zavq, g'urur beradi-da, to'g'rimi? Tengdoshlari orasida, oilasida. Qoyil. Rahmat. Biz ishlaringizga omad, muvaffaqiyatlar tilaymiz va yosh avlodga ta'lim tarbiya berishdek mashaqqatli, sharafli kasblaringizda sizlarga hamisha sog'lik, salomatlik hamroh bo'lsin deymiz. Ijodiy ishlar ham yuksalaversin va sizlarni yana mana shunday ijodiy ishlarning namunasi sifatida studiyada ko'rish istagimiz bor. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Biz dasturimizni davom ettiramiz. Kuz deganimizda aynan biz dasturni avvalida aytib o'tganimizdek, o'sha mevalarimizni, bozor rastalarimizni to'ldirib turgan sabzavot, o'sha polizekinlarni ko'z o'ngimizda gavdalantiramizda baribir kuz deganda. Yana bir narsa bor, kuz mevalari deganda beixtiyor ko'z o'ngimizda xurmo gavdalanadi. Ana, xuddi shunday. Ana xurmo haqida ajoyib bir lavha bor, bizda birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Kuzatamiz. Xurmo mazali va foydali meva. Bu mevada A vitamini bisyor. 100 gramm xurmodan organizm uchun muhim elementlarning kunlik 12% olish mumkin. Xurmoning tarkibida monosaxaridlar, glukoza va fruktozalar ko'p bo'lgani uchun u shirin meva hisoblanadi. U yurakni mustahkamlaydi va kayfiyatni ko'taradi. Vitaminlar, minerallar va antioksidantlarga boy bo'lib, ularning har biri salomatlik uchun muhim foyda keltiradi. Masalan, C vitamini immunitet tizimini qo'llab-quvvatlaydi va yurak kasalliklaridan himoya qiladi. Quritilgan xurmoning foydalari ho'l mevasi bilan bir xil. Bu yangi yoki quritilgan bo'lishidan qat'iy nazar me'yorida iste'mol qilinishi kerak bo'lgan meva hisoblanadi. Xurmo ko'zlaringizni sog'lom saqlashga yordam beradi. Shuningdek, uning po'stlog'i ko'z kasalliklaridan himoya qilish uchun zarur bo'lgan luteinga boy. Pishgan xurmo odatda yorqin olovrang yoki to'q jigarrang tusda bo'ladi. Postidagi jigarrang chiziqlar qancha ko'p bo'lsa, meva shunchalik mazali bo'ladi. Meva rangi yarim tiniq, barglari esa quruq bo'ladi. Yetilgan mahsulotning ichi jelesimon ko'rinishga ega. Xurmoda kaliy va magniy ko'pligi uchun tomirlar devori va yurak mushaklari mustahkamligi uchun foyda keltiradi. Shuningdek, bu meva immunitetni oshirish va saratonga qarshi kurashish xususiyatiga ega. Shunisi
shunisi muhimki, xurmoda A vitamini aynan beta karotin ko'rinishida bo'ladi. Bu ko'rinish bilan bog'liq muammolar, terining ko'chishi, suyaklardagi og'riqlar va buyraklar kasalliklarini keltirib chiqaruvchi dozani oshirib yuborish xavfini kamaytiradi. Sog'lom katta yoshli kishilarga kuniga 4 tadan ko'p bo'lmagan xurmo mevasini yeyish tavsiya etiladi. Xurmoning salbiy ta'sirlarini kamaytirish uchun faqat yaxshi yetilgan mevalarini yeng. Ularda tanin kamroq. Yaxshi yetilmagan xurmo mevalarini muzlatgichga joylansa, ular yetilib, shirinroq ta'mga ega bo'ladi. Salbiy ta'sir esa kamayadi. Mevadagi tanin miqdori kamayadi. Shuning uchun ichak bilan bog'liq muammolardan qo'rqmaslik mumkin bo'ladi. Qadrli yurtdoshlar, yana davom etamiz. Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturida kuz mavzusida ko'p to'xtalyapmiz bugun. Kuzni aynan mana shunday bizga berayotgan ne'matlar bilan birgalikda injiq tomonlari ham bor. Bunday holatlarda ko'pchilik ayollarimiz, endi erkaklarda ham bu holat kuzatiladi, lekin unchalik emas, lekin ayollar ko'proq bunday holatlarda muammoli vaziyatlarga duch kelishadi. Ya'ni yuz terilarim quruqlashib qoldi. Yuzimda o'zgarishlar bo'lyapti. Shu kabi muammolarga, shu kabi savollarga bugun mutaxassis orqali javob izlaymiz. Suhbatdoshimiz esa kosmetolog mutaxassis Lobar Jumaboyeva. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum deymiz. Kayfiyatlar a'lomi? Rahmat, Xudoga shukr. Taklif uchun rahmat. Salomat bo'ling. Hozirgina biz aytib o'tganimiz aynan mana shu kuz mavsumida uy sharoitida ayollarimiz yoki bo'lmasa yurtdoshlarimiz qanday niqoblardan, namlantiruvchi niqoblardan foydalanish kerak? Quruqlashganda yuz. Birinchi navbatda deylik. Ayniqsa kuzda va bahorda yuzimizda ko'pincha quruqlik paydo bo'ladi. Bu juda ko'pchilikni muammosi hisoblanadi. Uy sharoitida quruq yuzlar uchun eng tabiiy va hammaning uyda topiladigan niqoblardan aytib o'taman. Bu uchun bir qoshiq asal, bir qoshiq smetana va hammaning uyda topiladigan aloe vera gulini ichidan bir qoshiq olib, aralashtirib yuzga surtsa, bu yuzga 90% namlik beradi, tiniqlik, yaldirash beradi. O'zi odatda nimaga kuz faslida yuz quruqlashadi degan savol tug'iladi. Buning asosiy sababi kuzda havo bir xil bo'lmaydi. Havoda namlik yo'qoladi. Shu sabab terimiz quruqlashishni boshlaydi. Buni natijasida men yuzga alohida e'tibor berish bilan birgalikda odam vitaminlarga boy narsalar yeyishini va har kuni organizmga qarab kamida 3 litrdan 5 litrgacha suv ichishlarini maslahat berardim. Aynan hozir mana yuz uchun maxsus niqob, uy sharoitida tayyorlanadigan niqob aytib o'tdingiz. O'zi kosmetolog tanlaganda qaysi jihatlarga e'tibor qaratish kerak? Odatda hozir kosmetologlar juda ham ko'p, lekin birinchi navbatda kosmetolog tanlaganda uning sertifikat diplomlariga e'tibor berish kerak. Tibbiy ma'lumotga ega bo'lmagan kosmetolog ishlashini o'zim taqiqlagan bo'lardim. Murojaat qilishni ham taqiqlaysiz. Albatta. Keyin uning tajribalariga, malaka oshirishiga va xonasida gigiyena talablari bo'lishiga qat'iyan rivoya qilardim. Shunaqa kosmetologga borishlarini tavsiya qilardim. Lobarxon, mana yuqorida uy sharoitida qilishimiz mumkin bo'lgan birinchi niqob haqida aytib o'tyapsiz-da. Mana shu niqobni kunni qaysi vaqtida qilish foydaliroq? Aytaylik, qancha vaqt muddatida uni yuzimizda yoki terimizni boshqa bir joylarda saqlash mumkin bo'ladi? Keling, shunga ham aniqlik kiritib. Men aytgan niqobim faqat yuzga emas, qo'lga ham ishlatsa bo'ladi, chunki qo'limiz har kuni juda ko'p marotaba yuvilganligi uchun tez quriydi. Yuzda u niqobni 5 minutgacha, qo'lda 10 minutgacha qo'yish mumkin. Ko'p niqoblarni men kechki payt tavsiya qilaman, chunki kunduz kuni yuzimizga niqob ishlatgandan keyin hamma ayollar ham yuziga quyoshdan himoya qiladigan SPF'larni ishlatmasdan chiqib ketishi mumkin. Buning natijasida yuzga dog' tushirib qo'yishlari mumkin. Shu uchun kechqurun foydalanishni tavsiya beraman. Agar aytaylik, mana odamda bo'ladi shunday holat, har doim ham vaqtimiz bo'lmaydi. Mana shunday siz aytib o'tayotgan uy sharoitidagi tabiiy niqoblarni tayyorlashga, balki biroz erinchoqlik ham qilib qo'yadigan paytlarimiz bo'ladi. Mana shunday holatlarda savdo rastalaridan uni o'rnini bosishi mumkin bo'lgan qanday bir tayyor mahsulotlardan, kosmetologik vositalardan foydalanish maqsadga muvofiq?
ko'pincha yuzni namlantiruvchi kremlar, ya'ni tarkibida gialuronka bo'lgan kremlarni tavsiya qilaman hamda serumlarni tavsiya qilaman. Ko'pchilikning vaqti bo'lmasligi mumkin, lekin yotishdan oldin hamisha yuzimizga uyimizda bor bo'lgan namlantiruvchi kremlarni ishlatsak, yuzimizda muammo kam bo'ladi. Istalgan bitta turdagi namlantiruvchi krem. Albatta. Tushunarli. Endi tajriba oshirish borasida yoki yanada bilimlarni mukammallash borasidagi o'zingizni, tajribangizni so'ramoqchimiz. Ya'ni kim o'sha xalqaro miqyosdami yoki bo'lmasam respublika miqyosidagi qanday kosmetologlar orasida o'tkaziladigan o'sha nima deydi, seminar treninglarda ishtirok etish, bilim tajribangizni oshirish borasida yangi o'quv kurslarida ishtirok etish, bular qanday bo'lyapti? O'zim men kosmetologiyaga kirganimga 8 yil bo'ldi, lekin oliy ma'lumotliman, boshqa sohada o'qiganman. 4 yil boshqa sohada o'qiganman. Endi hozirda tibbiyot institutida 2-kursman, talabasiman. Vrachlik bo'yicha ham ketmoqchiman, chunki baribir men sohamga yaqin, tibbiy ma'lumotga ega bo'lganim bilan o'zimni vrach kosmetolog sifatida tanladim, yana malaka oshiryapman. 2023-yilda Toshkentda kosmetologlar aro tibbiyotga hissasini qo'shgan mutaxassislar ichida 2023-yilda eng yaxshi yuz konturi bo'yicha kosmetolog nominatsiyasini olganman. 2023-yilning oxirida dekabr oyida Ozarbayjonda o'tkazilgan kosmetologlar aro taqdimotda ham full face, ya'ni kosmetologik protsedura bu, full face bo'yicha nomer 1 kosmetolog nominatsiyasi bo'yicha taqdirlandim. 2024-yilda ham boshida lab filler gel bo'yicha, labga shakl berish, labdagi asimetriyani to'g'rilash bo'yicha ham eng yaxshi kosmetolog nominatsiyasiga sazovor bo'ldim. Xudo xohlasa endi noyabr oyida ham yangicha boshqa davlatda taqdimot bo'lar ekan, unga ham nomzod sifatida xorijga chiqish niyatlari bor. Xudo xohlasa. Izlanishda umuman to'xtamayman, chunki odamning organizmi har xil bo'ladi, har xil kasalliklar o'tkazganimizdan keyin yuzimizda ham har xil muammolar bo'ladi. Hozirgacha 100 dan ortiq sertifikat diplomlarim bo'lsa, 30 tasi xalqaro miqyosdagi diplomlar hisoblanadi. Qoya. Mana shu diplomlar soni ko'payaversin, davlat mukofotlariga aylansin bu diplomlar va albatta o'zingizni ustingizda ko'proq ishlashdan va o'zingizni bilim tajribangizni oshirishdan to'xtamang, charchamang deymiz. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz va sizga aynan murojaat qiluvchi deylik mijozlaringizni ko'pchiligi qaysi muammo bilan ko'proq murojaat qilishadi? Hozirda kuz bilan bog'lasam dog'. Chunki ayollarimizda ko'pincha homiladorlik paytida yoki tug'ruqdan keyin dog' tushishi bu tabiiy holat hisoblanadi. Hozirgina shuni so'ramoqchi bo'lib turgan edim. Mana shunday holatlarda buni butkul yo'qotish ilojisi bormi? Ayrim kosmetologlar yo'q, ilojisi yo'q, biroz bo'lsa dochartirish mumkin deyishadi-da. Ilojisi bor, lekin bu juda katta sabr, toqat va to'g'ri jarayonni tanlashni bildiradi. Chunki dog'ni tushishi va uni ketkazish juda qiyin narsa. Ko'pchilik mijozlarimni bunga sabri yetmaydi. Chunki muolaja davomiyligi 6 oy, 1 yil shunaqa davom etishi mumkin. Tushunarli. Demak, butkul yo'qotishning ilojisi bor. Bor. Rahmat, minnatdorchilik izhor qilamiz. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Qadrli yurtdoshlar, biz bilan suhbatda kosmetolog, aynan mutaxassis Lobar Jumaboyeva bo'ldi. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishingizga rivoj deymiz. Biz yana dasturimizni davom ettiramiz. So'z ayollar borasida ketdi. Hozir ayollarni salomatligi borasida, o'z umuman barcha yurtdoshlarimizni salomatligi borasida, lekin mana shu ayollar haqida so'z ketganda yana bir soha vakillarini biz e'tirof qilishimiz kerak bo'ladi. Bular aynan dizaynerlar hisoblanishadi va dizaynerlik sohasida bugun faoliyat olib borayotgan navbatdagi mehmonimizni biz studiyamizga taklif qilamiz. Aynan liboslarning mohir dizayneri Muqaddas Panayeva hamda ularning shogirdlari yonlaridan. Xush kelibsiz. Parizod Egamberdiyeva. Xush kelibsiz deymiz. Studiyamizda sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Kayfiyat yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Yetib kelish qiyin bo'lmadimi? Yo'q. Qarang, bugungi kundagi mana shu milliy liboslarni, milliy matolarimizni ranglari, naqshlari, belgilari o'ziga xos ramziy ma'noga egada. Aynan sizni ijod mahsullaringizda qanday mazmun aks etadi? Avvalambor assalomu alaykum. Meni yaratgan narsalarimning ichida eng birinchi men adresni, svetlarini, bir-birini tushishini, hunarmandni
qadrlagan holda bizani bu adreslarni bizlarga yetirib beringcha nada ham mashaqqatlar bilan yetiriladi bu. Buni bilaman. Ranglari tabiiy bo'lishi uchun tabiiy narsalardan foydalanadi. Shuning uchun shularni hurmat etgan holda hamma xizmatlarini men gullarni tushirishga harakat etaman. Birinchidan shuni eng birinchi xo'shayatib gullarini bir-birini naqshlarini bir-birine uyg'unlashtirib tushirib ishlamasa u hech qachon xo'shay bo'lib turmaydi. O'sha aynan dizaynerdan ham mahorat talab qiladi-da. Bu narsada ko'proq fantaziya kuchliroq o'ringa ega bo'ladi. Aynan shogirdlarga bu narsani o'rgatishda asosan nimalarga ko'proq e'tibor qaratyapsiz? Shogirdlarga o'rgatishda birinchi svetlarini bir-birine to'g'ri keltirishda, однотонный matolar bilan ishlaymiz. Faqat adresni o'zini ishlasak uncha go'zal xo'shay bo'lib chiqmaydi. Shuning uchun qo'shimcha detallardan foydalanib yana ham chiroy kiritasiz-da. Qo'shimcha detallar bilan foydalanib, shularni tushishini, gullarni nerna to'g'ri kelishini, qo'lishlarni shapilinishi hammasini o'rgatib boramiz. Parizoda endi shogirdingiz, ha? Shunday? Parizoda xush kelibsiz. Kim qiziqtirdi sizni aynan dizaynerlik sohasiga, deylik tikuvchilik sohasiga? O'zi menga yoqmasdi. Dizaynerlik. Ana boshlanyapti. Keyin qizlar yozilishyapti. Men ko'rdimdan qiziqishim bir diklanib ketdi. Men ham o'zingizni tengqurlaringizga qarab turib qiziqish uyg'ondi sizda, demak, to'g'rimi? Bugungi kunda aynan milliy dizaynlarni yaratish borasida ustozingizdan qaysi jihatlarni o'rganishga harakat qilyapsiz? Qiyinchiliklar bo'lmayaptimi umuman? Yo'q. Xo'sh. Chunki bizga juda ham zo'r qilib o'rgatishyapti. Aynan o'rganishlar, qiziqishlar natijasi o'zi natija ko'rsatyaptimi? O'zingiz ham uyda nimalarnidir tikib yoki bo'lmasa nimalarnidir tayyorlab ko'rib, deylik fantaziya asosida yaratilgan namunalarni ustozingizga ko'rsatib, yaxshi baholayapsizmi yoki dakki eshityapsizmi? Mana bu yeri to'g'ri bo'lmabdi, mana bu yer noto'g'ri bo'libdi degan gaplar bo'lyaptimi? Yo'q, o'sha 3-kunidan men ko'ylak tikdim singlimga. O'zi iqtidor bor. Demak, o'zingizda ham qiziqish bo'lgan ekan. Men qiziqmasdim degan narsani inson aytmasligi kerak-da, chunki yuragini tub-tubida qiziqish bo'lsa, baribir o'sha o'zi qilayotgan ishni beixtiyor qoyilmaqom qilib qo'yadi-da. Bular meni qizim bo'ladi. Parizat boshda umuman yoqmas edi-da, tikuvchilik. Keyin o'quv markaz ochdim. O'quv markaz ochganim hisobidan qizlar yozilib turibdi. O'sha bunda qiziqish bo'lib, men ham deb girdi, lekin girib hozir chiqarolmay yuribman sexdan. Umuman sexni o'zidan chiqmay ishlab ko'ylaklar tikib har xil. Mana ustozlar mavzusida gapiryapmiz-da. O'zingiz ustozlaringiz kimlardan mana shu tikuvchilik sirlarini o'rgandingiz va qancha vaqt ketdi deylik? O'zimning ustozim Lolaxon Bekova bo'ladilar. Men dum hurmat etaman. Xorazm bo'yicha birinchi deb aytsam adashmayman. Dum zo'r dizaynerlar. Shularga borib o'zimni malakamni oshirganman. 18 yildan bana tikuvchilik bilan shug'ullanaman. 17 yil ustoz ko'rmayapman. 18-yil 2024-yilda men ustozim yana borib hamma sir san'atlarini tushunib, o'rganib kelganman. Kurslarda o'qigansiz, ha? Kurslarda o'qiganman. Lolaxon akademiyada. Juda yaxshi. Va albatta kelajakdagi rejalar, aynan maqsadlar qanday? O'sha milliy liboslarni bugungi zamonaviylik bilan uyg'unlik holatida davom ettirmoqchimisiz yoki bo'lmasam klassik yo'nalishlardami faoliyatni olib bormoqchimisiz? Yo'q, o'zi meni yo'nalishim milliy bilan zamonaviyni uyg'unlashtirib tikamiz. Podium darajasigacha chiqqanmiz. Toshkentlarda ham qatnashib kelganmiz podiumlarda. Xudo xolasa 1-noyabrda yana podium bo'lib o'tadi Toshkentda. Shunda ham qatnashamiz. Xudo xolasa liboslar namoyishi bo'ladi. Omad tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz va albatta ishingiz, ijodingiz yanada gurkirayversin deymiz. Eng asosiysi ustoz tanlashda yanglishmagansiz. Va qadrli yurtdoshlar, bizning dasturimizga ajratilgan fursat tobora poyoniga yetib borayotganligi bizni biroz bo'lsa-da dilimizni xira qiladi-da, chunki hozirgina dasturni boshlagandek tuyulyapti, go'yoki 5 daqiqa oldin boshlamaganmidik degandek bir nima bo'lyapti-da, xayolimizdan o'tyapti. Vaqt umr oqar daryo, uni to'xtatib bo'lmas aslo deyishadi. Shunday ekan, o'tib borayotgan umrimizni har bir daqiqasini qadrlab yashaylik.
boringizga shukr azizlar. Albatta, mana shunday samimiy tilaklar bilan xonadoningizga kirib borganimizdan, qalbingizga biroz bo'lsa-da xushnudlik ulasha olganimizdan biz benihoya xursandmiz azizlar. Sizga yanada yangi zafarlar, yaxshi kun, yaxshi kayfiyat, qalbimizdagi bor samimiy iliqlikni tilagan holda xayrlashmaymiz, balki keyingi diydor qadar o'zingizni ehtiyot qiling deymiz. Albatta, keyingi diydordan umidimiz, maqsadimiz juda ham katta. Biza aynan dasturimizni yakunlaymiz. Lola Ahmedova ijrosidagi Dilbar tarona bizni dasturimizga yakun yasaydi. Qadrdonlar, ko'rishguncha omon bo'linglar. Salomat bo'ling. O'zimni erka desam, mendan ham erka ekan, sevgiga ishi tushmagan. O'zimni osmon desam, mendan ham osmon ekan, bilsa ham yerga tushmagan. O'zimni erka desam, mendan ham erka